Olmos oyna dizayni kompaniyasi Ukraina orqali Yevropaning yuqori sifatli oynalarini olardi. Yarimorol Rossiyaga qo'shilgandan beri ta'minot uzildi. Kompaniya egasi Vitaliy Kucheryayev endi Rossiyadan sifati past mahsulotlarni olishga majburmiz deydi. İşimiz uyqusiz, kechalarimiz ko'paydi. Ta'minot bo'yicha, materiallar bo'yicha muammolar oshgan. Hozirgacha ularni bir yoqli qila olmadik, deydi u. Kucheryayevning aytishicha, Rossiya nazorat ostida maoshlar oshgan bo'lsa ham, aholining xarid quvvati susaygan va daromad ozaygan. Yevropaning yaxshiroq dastgohlarini olish uchun hukumat kichik bizneslarga kredit berishi kerak, deydi u. Oleg Krenitsinning qishloq do'konlari mahsulotni Ukrainadan olardi. Ilgari bir kunda olgan mahsulot endi bir haftada ham yetib kelmayapti, deydi u. Qrim tomonda chegarachilar va bojxona xodimlari qattiq tekshiryapti. Yuk mashinalari u yerda haftalab qolib ketyapti. Yangiliklarga qarasangiz, mashinalarni Ukraina tomoni ushlab qolyapti, deb yozishyapti. Aslida buning aksi, deydi tadbirkor. Ukraina bilan biznes qilish qiyinlashgani bois Krenitsin Rossiyadan yangi ta'minotchilarni topishga majbur. Ammo bu oson emas. Yaqin orada jiddiy biznes hamkorligini yo'lga qo'yishni rejalamayapmiz. Chunki siyosat shamoli qaysi tarafga qarab esishini bilmaymiz. Bir kun kelib hammasi joyiga tushishi kerak. Shundan keyingina bu yerda qolishimiz kerakmi yoki biznesni yopib Qrimdan ketishimiz kerakmi shu haqda bir qarorga kelamiz, deydi pishloq do'konlari egasi. Rossiyaning ayrim kompaniyalari esa Qrimda daromad qilishning yangi imkoniyatlarini ko'rmoqda. Masalan, sanoat nasoslarini sotuvchi Spetsnaz Prom may oyida Qrimda o'z bo'limini ochdi. Zimaniy poставками оборудования насосного, нефтеналивного. Biz bu nasoslarni prezident Putin ishlab chiqqan Qrimni suv bilan ta'minlash federal dasturi doirasida sotyapmiz. Ya'ni suv masalasida hudud Ukrainaga qaram bo'lmasligi kerak, deydi kompaniya direktori Igor Gancherov. Ta'minot va savdodagi qiyinchiliklarga qaramay kelajakdan umid katta, deydi mahalliy rasmiy Sergey Gorbachyov. Sanksiyalar hayotimizga jiddiy ta'sir qilmadi. Oddiy odamlarning kayfiyati yaxshi. Biz kelajakka ishonamiz. Ularda kelajakni ko'ryapmiz. Kelajak ona Rossiya bilan birga rivojlanish orqali bo'ladi, deydi u. Hozircha Qrim iqtisodiyoti faqat naqd pul asosida ishlayapti. Jazo choralari bank tizimini ishdan chiqargan, inflyatsiya darajasi oshgan. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.